Pardozli yuzlari hech ham ko'rmagan. Qimmat restoranga bir bor kirmagan. Ro'zg'orning tashvishidan bo'yin burmagan sabringizga ta'zim qilay, qishloq ayoli. Qo'lida ikki chelak saharlab turgan. 10 chaqirim hech gapmas, dalada yurgan. Tandiru o'choq bilan suhbatlar qurgan sabringizga ta'zim qilay, qishloq ayoli. Sochlari rang ko'rmaydi, ro'mol boshida. Bir etak bolalari yurar qoshida, momo bo'lib ulgurdi 41 yoshida. Sabringizga ta'zim qilay, qishloq ayoli. Tongda turib, ketmon bilan chopadi yerni. O'choq yoqib, qo'lda yuvar to'plagan kirni. So'rab ko'ring, so'rab ko'ring, hech so'ylamas ichidagi sirni. Sabringizga ta'zim qilay, qishloq ayoli. Vodiy bozor Telegram kanali uchun maxsus.